ana birovni haqqini shu darajada gapiriladiki, haqqi mardumni emas, sirot uzra tutaro. Payg'ambarimiz birovni haqqidan qanday qo'rqqanlar. Kunlardan bir kun Hazrat Umarning qizlari Hafsa onamiz bilan, Hafsa onamiz payg'ambarimizning zavja xotinlari bo'ladi. Gaplashib o'tirib, muborak musvoklarini shunday ko'tardilar, oldilarda Hafsa onamizning yuzlariga olib borib turib tegizmadilar. Hafsa onamiz, "Ya Rasululloh, ya Rasululloh, tegizing musvogingizni, tegizing. Men butun dunyo ayollarining ichidagi eng baxtlisi bo'laman. Rasulullohning muborak musvoklari tegandi, men faxrlanaman. Tegizing, tegizing" dedilar. Rasululloh aytdilarki, "Men ham tegizishlikni xohlayman, lekin shuni ham qiyomat kunida haqqi bor" dedilar-da. Qasosi bor dedilar-da. Gumburlatib uruvchilarchi, quvlab yurib uruvchilarchi xotinni. Qo'li og'rib ketib ketmon